assalomu alaykum aziz opa singil kuzatuvchilarim bugun sizlar so'ragan burama bo'g'ir bo'g'irsoq retseptini tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman sizlarda ham o'xshab chiqishiga ishonaman albatta kanalimga obuna bo'lib videoga layke bosishni hamda do'stlaringiz bilan ulashishni ham unutmang videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman qo'ldan kelgancha ko'rsatib tushuntirib berishga harakat qilaman xamirini boshlaymiz Bizga 150 yuz ellik suv bilan sut kerak bo'ladi ikkalasi ham illiq haroratda bo'lishi kerak agar o'lchash imkoni bo'lmasa yarim piyoladan ko'proq ya'ni piyolani to'ldirmasdan quyib olishimiz bo'ladi ichiga 230 g o'ttiz gramm margarinni mikrovalnovkada eritib soldim margarinni ham juda ham suvga o'xshatib eritib olmaymiz. videoda ko'rsatib o'tdim bir dona tuxum soldim bir choy qoshiq to'ldirmasdan tuz solamiz ikki osh qoshiq shakar soldim yarim choy qoshiq soda solib aralashtirbiz un solib xamir qorishni boshlaymiz unni kam kamdan solib xamir qoramiz birdaniga unni ko'paytiribuborib xamirimizni qattiq qilib yubormaymiz yumshoqqina xamir bo'lishi kerak margarinli xamir bo'lgani uchun boshida suyuqroq tuyuladi uni kamlik qilayotgandek ko'rinadi lekin ko'paytirib yubormaysiz margarin qotgan sari xamirimiz ham qattiqlashadi yaxshilab mushtlab ikkiga bo'lib zuvala yasab olamiz manda hammasi bo'lib sakkiz yuz o'ttiz gramm un sarflandi unlarni sifatiga naviga qarab miqdori ham ozginaga o'zgarishi mumkin o'zingiz keraklicha ishlatib shunaqa videodagi yumshoqqina xamir qorib olasiz ikkita zvallani ham paketga o'rab холоdилникda tindiramiz margarinli xamir bo'lgani uchun o'zidan yog' ajralib qolmasligi uchun xolodilnikka qo'yib tindiramiz oradan yarim soat o'tdi bitta zuvalani olib un sepib yoyishni boshladim un sepib yoyamiz boshida unni ko'proq ishlatamiz oxirrog'ida ya'ni xamirimiz katta yoyilgan paytda unni kamroq ishlatishga harakat qilamiz sababi pishirish jarayonida yog' tagiga un o'tirib qolsa qorayib qolishi mumkin shuning uchun kattaroq yoyilgan paytda unni kamroq ishlatamiz iloji boricha yupqaroq yoyishga harakat qilamiz qanchalik yupqa yoyganimni videoda ko'rsatib o'tdim yoygan xamirimizni stolimizga katta qilib ochib olamiz mani stolim kichikroq bo'lgani uchun chetlari ko'rinmadi orasiga 100 gramm margarin yoki saryog'ni mikrovalnovkada eritib surib chiqdim xamirimizni chetlari bilan yaxshilab margarinni yoki saryog'ni surib olamiz uxlovimiz yordamida rulet qilib o'rab olib o'rtasidan kesib olamiz eslatib o'taman bitta zuvalamizga orasiga surish uchun 100 g margarin yoki saryog' ishlatamiz ikkita zuvalaga 200 g sarflanadi endi lentalar kesib olamiz bitta barmog'imizni oraligida qilib lentalar kesib olamiz shunaqa ingichkaroq lentalarga kesib olamiz juda judayam katta kesib yubormaymiz sababi miqdorida soda bo'lgani uchun pishish jarayonida yana ozgina ishadi shuni hisobiga ingichkaroq kessak chiroyli chiqadi tugish jarayoni oson xamirni aylantirib bir biriga qarab bukib prujinka ko'rinishiga keltirib olamiz qavatlarini qaraysiz qalin bo'lib ketmasin besh qavatdan oshmasin ustidan yarmini olib tashlab besh qavatdan qilib o'rab chiqdim bu jarayon video tezlashtirilmagan bukilgan joyini bir biriga yaxshilab bosib yopishtiramiz pishish jarayonida cho'zilib ketmasligi uchun yana bir bor ko'rsatib o'tdim buyog'i oson bir ikki marta qilsangiz qo'lingiz o'rganadi qiziqib bir birpasda qilib qo'yasiz bitta zuvalani bitirdim endi buni laganga yoki patnasga terib olib морозильникka yarim soatga qo'yib qo'yamiz ungacha ikkinchi zuvalani ham yoyib xuddi shu jarayonni takrorlaymiz pishirish jarayonida tegi chuqurroq idish yoki qozonchadan foydalanamiz yog' quydim 700-800 ml atrofida yog' quyib yog'i qizdirib olov pasaytiramiz o'rtadan pastroq olovda pishirishni boshlaymiz har solganimizda 20 ta 25 tadan bo'g'irsoq solib pishirishimizga bo'ladi ichiga solganimizdan keyin ustiga suzib chiqishi boshlaydi vilka yordamida aylantirib orqa oldini qizartirib olamiz olovimiz juda ham baland bo'lib ketmasin agar olov baland bo'lib ketsa ustilari tez qizarib oralari pishmay qolishi mumkin pishgan bo'g'irsoqlarni chovla yordamida suzib olamiz yog'laridan silkitib qog'ozli salfetka ustiga suzib oldim ortiqcha yog'lari bo'lsa ham shimib oladi yog' ichiga tushgandan keyin har bitta qavatlari ochilib ko'rinib turadi oralarigacha yaxshi singib pishadi yana bir bor ko'rsatib o'tdim yog' ichiga solganimizdan keyin yigirma beshta soldim tepaga suzib chiqishni boshlaydi vilka yordamida sekin sekin aylantirib joyini o'zgartirib turamiz orqa oldini aylantirib o'zimiz xohishimizga qarab qizartiribroq yoki ochroq qilib pishirib olamiz bo'g'irsoqlarimiz pishib chiqmagun uchun chovla yordamida aralashtirishimizga bo'lmaydi formasini yo'qotib buralgan joylari ochilib ketishi mumkin o'xshamay qoladi shuning uchun sekin sekin vilka yordamida aylantirib turamiz bo'g'irsoqlarimiz ham chiroyli chiqadi har birta qavatlari ko'rinib hozir video davomida ham oralarini ham ko'rsataman singib pishgan hammasini shunaq qilib pishirib olamiz bir tog'ora to'lmaydi lekin oltita tarelka chiqadigan bo'g'irsoqlar chiqadi bo'g'irsoqlar yaxshilab sovib turgun uchun sirop tayyorlab olamiz tagi chuqurroq idishga 300 g shakar solib ichiga 200 ml suv quydim aralashtirib olib gazga qo'yamiz qaynashini kutamiz sirop qaynab chiqqanidan keyin olov pasaytirib ichiga ikki yuz ellik gramm asal qo'shdim ikki bo'lak limon bo'lagini solib past olovda o'n besh minutga qaynatib qo'yamiz siropimiz tayyor ichidan limonini olib tashlayman ranglari shunaqa chiroyli tinniq rangga keladi Juda ham uzoq vaqt qaynashga ham bo'lmaydi soatga qarab turamiz 15 minutdan oshirmaymiz past qaynatamiz agar undan oshirib yuborsak ham siropimiz quyuqlashib aralashtirishga qiynalib qolamiz issiq siropni ichiga bo'g'irsoqlarimizdan solib olamiz issiqqunicha ichiga yaxshilab botirib cho'vlar ustiga suzib oldim ortiqcha siroplari idish tagiga to'kiladi hammasini xuddi shunaqa qilib tayyorlab olamiz idish tagiga to'kilgan seropni ham bemalol ishlatishimizga bo'ladi endi tarelkalarimizga terib olamiz xohlasangiz shunaqa kichikroq tarelkalarga yoki katta patnis yoki laganga terib bo'ladi ustini pista maydalangani bilan bezatib chiqdim O'zingiz xohishingizga qarab bezataverasiz bugungi tayyorlagan videoyim tayyor sizlarga foydali bo'ladi deb o'ylayman albatta tayyorlab ko'ring oila a'zolaringizga yoqishiga ishonaman videoyim sizlarga yoqqan bo'lsa layk bosib izohlaringiz, komentariyada yozib qoldiring kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib videolarimni kuzatishda davom eting instagram hamda telegram kanallarimizni ham kuzatib boring videoni do'stlaringiz bilan yaqinlaringiz bilan ulashishni ham unutmang e'tiboringiz uchun rahmat keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling Yeah.